O'rtoqlar, Abdulaziz kelyapti. Hozir Abdulazizga zo'r prank qilamiz. Bunisi Ochilyapti. Qalaysan? Iye? Abdulaziz? Abdulaziz? Iye. Maniki emas, maniki emas. San manga sigaret Voy. va o'zingcha ko'z Voy. qolsa, opa, ko'rib qo'y, chekyapman deyapsan manga. Qayerdan? Maniki hozir. Qo'lingdan man uni san bilan so'rashaman desam, qo'lingda sigaret turibdi. Bo'ldi. Mana videoga olib turibman, video Hech qachon, ko'rinadi. Man hech hozir qachon. storiesimga qo'yaptim, ukam kelyapti, mana ko'ringlar deb videoga olib turdim. Hozir ko'rasan, sani qo'lingdan chiqib keladi, ishon. Qayerda chiqyapsan? Uyal, uyal, Abdulaziz. Vijdoning bormi? San menga hozir ko'z qilsam, chekayotganingni. E, to'xta, man urayotgan desam, вообще qochishing kerak emas. Tur joyingga. To'xta. Tur joyingga To'xta, dedim. Sigaret nomi nima edi? Eshit, Sigaret eshit. nomi nima edi? Man sigaretlarni tushunarmidim. A? Menga nimaga aytasan? Nima? U rangi qanaqa edi? Bilmayman ham, hattoki ko'rganim ham yo'q. Los. Qanaqa bolasan? A? Qanaqa? Ya, mana ye, olib ketay deyapsan shuni ham. Ketdi. Ahmoq. O'rtoqlar, man makiyaj qildirdim hozir. Endi Abdulaziz reaksiyasini ko'ramiz, ketdi. Voy dalni. Oho! Chiroyliman, qara. Asal mana. Xudo ko'rsatmasin, sandaqa bironta bundoq xotin bola olib qo'ysam bor. Oy, Alloh ko'zingni o'zi kechirsin och, qara mani. qanaqa takoyligimni. Hech qachon. Asal bo'lib qolganman. Hech qachon sandaqa, bilmadim, bironta agar mani xotinim shunaqa bo'lsa boru. Manaqa topa olmaysan. Eshitsang gapimni, mani agar xotinim shunaqa bo'lib qolsa, biron marta agar mana shunaqa labiga qachab pomada sursa ham yoki pomada ushlab qolsa ham qo'l kesiladi yoki yuz yo'q bo'lib qoladi. Mana shu bo'lib ketishi mumkin, katta tema bo'lib ketib qoladi. Berasan. Uylanmayman agar shunaqa yuz qilsa. Ishonib. Shunda makiyajsiz qizni yo'qot deysan. Конечно, uylanamanu. Uylanayotgan paytim kerak bo'lsa, to'yda ham makiyaj qilmaydi. Voy. Damingni olibsan. O'zimga Kelin o'xshagan, bizaniki. kelishgan крашиха bo'ladi u. Kelin bizaniki xohlagancha makiyaj biza qildiramiz. Hech San qachon. aralashmaysan, Hech tushundingmi? qachon. Undan Oyim bilan mani ishim u. Bo'ldi, uylanmayman, aytmang. Oyimga telefon qilib aytaman hozir. Damingni olibsan. Uylanmayman. Oyi, Ahmoq. qaranglar. Uylanish Hozir zo'r ideya keldi. Manga как раз Abdulaziz shop deydi. Abdulazizga prank qilaman. O'tiribdi. A bu qizlar ne olib kelyapsan salonga? Qaysi qizlar? Mana tashqarida bitta qiz sani so'rab o'tiribdi. Kim u mol? Bilmayman. Ahmoq. Chiroyli qizmi? Men bilan o'yin qilmagan. Urma, urma, urma. Ahmoq, kim ana u qiz? Qaysi Ana qiz? pastda turibdi. Qaysi qizmi? Ha, kim u? Endi qayerdan bilaman? Bor tush, tez tez. Bironta qizim bo'lsa kerak. Qol, ahmoq. Eshitaman. Gapiring. Ha, siz gapiring. Siz chaqirdingizmi? Man chaqirmadim. Kim chaqir? Siz uyalayotgan bo'lsangiz kerak. Muxlisimisiz? Qanaqa muxlis? Muxlis bo'lsangiz kerak, ha? Qo'ysangizchi. Shu qiz chaqirdimi? Man senga nima dedim? San ne bu qizni o'zing o'zingga gapiryapsan? G'alati narsa. Taniysizmi bu bolani? Вообще tanimayman kimni. Ne gapiryapsan, qizlarga gap otyapsanmi san bu yoqqa kelgin? Uzr, uzr, uzr. San ne qizlarga gap otyapsan bu yoqqa kelgin? Sen o'zing aytdingmi? Man qachon aytdim? Yo'qol. Voy, o'lsan, qizlarga Kim gap bo'lishi ot. Shunaqa ham gap otasanmi, ahmoq?